Ramazonda O'zbekistondagi 616 mingdan ortiq oilaga 422 ming 4 milliard so'm berildi. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, like va obuna tugmasini bosishni unutmang. Joriy yil Ramazon oyida O'zbekistondagi 616 mingdan ortiq ehtiyojmand oilaga 422,4 milliard so'm to'lab berildi. Bu haqda O'zbekiston Ijtimoiy himoya milliy agentligi xabar berdi. Prezidentning muborak Ramazon oyida ehtiyojmand aholini davlat tomonidan ijtimoiy qo'llab-quvvatlash choralari to'g'risidagi qaroriga muvofiq, ehtiyojmand aholini qo'llab-quvvatlash maqsadida moddiy yordam to'lovlari bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Qayd etilishicha, birinchi bosqichda 616,305 ta oilaga jami 422,4 milliard so'm mablag' to'lab berilgan. Jumladan, 225,541 ta oilaga 1 million so'mdan moddiy yordam ajratilgan. Shundan 207,661 ta davlat ta'minotidagi oilalarga, 3,848 ta yetim va ota-onasi qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar yashayotgan oilalarga, 17,032 ta yolg'iz yashovchi parvarishga muhtoj keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga, 387,764 ta kam ta'minlangan oilaga esa 500 ming so'mdan mablag' to'lab berilgan. Ikkinchi bosqichda esa ro'yxati qo'shimcha shakllantirilgan hamda hujjatlari o'rganilayotgan oilalarga moddiy yordam yo'naltiriladi. Moddiy yordam ko'rsatish jarayoni shaffoflik va manzillilik tamoyillari asosida davom ettirilmoqda, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekiston Respublikasi Ramazon oyida ehtiyojmand aholi uchun Vaqf xayriya jamoat fondiga 750 milliard so'm hamda Ijtimoiy himoya milliy agentligi orqali 300 milliard so'm ajratilishi haqida xabar berilgan edi. Shu munosabat bilan O'zbekiston ulamolari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga minnatdorchilik bildirib, maktub yo'lladi.